Salom, men hozir sizlarga nakrutka urishni o'rgataman. Instagramga nakrutka urishni o'rgataman. Undan tashqari obuna bosib qo'yinglar. Go. Birinchi o'rin Google'ga kiramiz. Google'ga kirganimizda mana bu Silver takib deganini bitta bosamiz. Va 1 2 3-sida 3-siga bitta bossak mana hozir kiradi. Shoshilmaymiz. Bu kirgunicha ancha vaqt oladi. Mana kirmoqda. Mana men bunga nomingizni kiritasiz. Bu ismingiz, bu parolingiz. Ismingizga shunday bosasiz, siz yozgan bo'lishingiz, yozishingiz kerak. Men yozib olganman. Shunday kiritasiz. Mana 280 ta followers ursangiz bo'ladi, lekin 280 ta urib bermaydi. Bundan men hozir boshqa narsaga ketib qoldi. Men hozir bundan urmoqchiman. Men hozir 280 ta uraman. Qancha bo'lar ekan ko'ramiz. Startni bosamiz va mana ketmoqda. Bu ketayotganlar mana yubor deyapti. Mana Instagramga kiramiz hozir. Mana Instagram qarab turing. Mana shu sonda Wonders Team. Bunday qilamiz. Va yana mana bitta, ikkita, uchta keldi. Bunday qilamiz. Va 873 ta bo'ldim. 74. Ana shutib kelaveradi. Aytgancha, obuna bo'lishni unutmang. Men yaqinda 100 ta bo'lishim kerak YouTube'dan. Go. Mana 76 ta bo'ldim. Mana shutasiz va bunday qilasiz. 76 ta. Ko'ryapsizmi? Yaqinda ikkinchi qismini ham tashlayman. Like obuna bosib qo'yinglar. Go.